Islom aqidasi. Aqida so'zi arabcha aqada fe'lidan olingan bo'lib, bir narsani ikkinchisiga mahkam bog'lash degan ma'noni anglatadi. Bu so'zning jami ko'plik shakli aqoid bo'ladi. Islom aqidasi musulmon insonni mahkam bog'lab turadigan e'tiqodlar majmuasidir. Aslida biror narsaga e'tiqod qilish uchun uni hech qanday shubha qoldirmaydigan darajada yaxshi bilish kerak. Buning uchun avvalo o'sha narsani idrok qilish lozim. Keyin esa o'sha hissiy idrok ilmiy ma'rifatga aylanishi lozim. So'ngra zamon o'tishi, boshqa dalillarning sobit bo'lishi ila o'sha ilmimiz tasdiqlanadi va unga bo'lgan ishonchimiz kuchli bo'ladi. Mazkur ilmga bo'lgan ishonch ongimizda mustahkam ravishda qaror topganidan so'ng, u bizning aqlimizga va qiladigan ishlarimizga o'z ta'sirini o'tkazadigan bo'ladi. Qachonki ma'lum bir ilm bizning fikrimizga aylanib, his-tuyg'ularimizni yo'llaydigan va harakatimizni boshqaradigan holga yetganda aqidaga aylangan bo'ladi. Demak, aqida ilmga asoslangan bo'lishi lozim. Ali Qoriyning Al-Fiqhul Akbarga yozgan sharhi takmilasining 146-sahifasida aqida ilmiga u bir ilmki, unda e'tiqod qilish lozim bo'lgan narsalar haqida bahs qilinadi deb ta'rif berilgan. Islomning aqida qismidagi so'zni ushbu iymonning rukunlari haqidagi ma'nolardan boshlaymiz. Iymon e'tiqodning inson hayotidagi ahamiyati cheksiz ekanini, insoniyat iymonsizlik jafosini tortib ko'rganidan keyingina tushunib yetib turibdi. Qadimdan iymonsizlikning turli ko'rinishlari zohir bo'lib kelgan bo'lsa ham, u bor haqiqat sifatida o'rtaga chiqqan emas edi. Ammo iymonga u yoki bu tarzda yuzlanar edi. Ko'pchilikning xatosi Alloh bayon qilgan tarzdagi iymonga yuzlanmaslikda edi. Hech kim Alloh taoloni yo'q demas, ammo ko'plari unga shirk keltirar, ismlari, sifatlari va amallarining ba'zilarini inkor qilar yoki noto'g'ri tushunar edilar. Shuning uchun ham qadimgi aqida kitoblarimizda Allohning borligi haqida emas, u zoti taoloning tavhidi, sifatlari, ismlari va amallari haqida so'z yuritilgan. Ozgina e'tiborsizlardan boshqa hamma Allohning borligini e'tirof qilgani uchun aqoid ulamolari bu masalada bahs yuritib o'tirmaganlar. Islomda iymon Alloh taolo tarafidan bandalarga berilgan ne'matlarning eng ulug'i sifatida qadrlanadi. Islom insonning qadrini iymon bilan o'lchaydi. Iymonsiz odam ikki dunyoda ham hech bir narsaga erisha olmasligini qattiq ta'kidlaydi. Islom hamma narsa iymon asosida olib borilishiga alohida ahamiyat beradi. Allohga iymon. Allohga bo'lgan iymon bu masalada bosh rukun hisoblanadi. Allohga iymon bo'lmasa, boshqa narsaga iymon bo'lishi mumkin emas. Shunday ekan, iymon masalasining bosh rukuni bo'lmish Allohga iymon keltirish nima o'zi? Islom nuqtai nazarida Allohga bo'lgan iymon Alloh taoloning borligiga, yagonaligiga, xoliqligiga, mudabbirligiga, ya'ni barcha ishning tadbirini qilib turuvchi, boshqaruvchiligiga, roziqligiga hamda boshqa ismu sifatlari va ishlariga til bilan iymon keltirish, ularni dil bilan tasdiqlash hamda shu iymon asosida a'zolar bilan amal qilishdir. Bu iymon Alloh taoloning o'zi va Allohning Rasuli sallallohu alayhi va sallam bayon qilganlaridek bo'lishi zarur.
Alloh taologa bo'lgan iymon o'z egasini har bir holda Allohning amri bilan yashashga chorlaydi. Allohga iymoni bor odam har bir ishim, qilmishimni Alloh ko'rib turibdi degan ishonch ila hayot kechiradi. Shuning uchun u faqat Allohga xush keladigan ishlarni qilib yashaydi. Bu esa insonning saodatli hayot sohibi bo'lishi uchun eng muhim omillardan biridir. Alloh taologa iymoni bor odam har bir gapimni Alloh eshitib turibdi degan ishonch bilan yashaydi. Shuning uchun doimo o'zidan yaxshi ovoz, gap, so'z va ma'nolar chiqishiga harakat qiladi. Bu esa insonning saodatli hayot sohibi bo'lishi uchun eng muhim omillardan biridir. Allohga iymoni bor odam har bir amalimni Alloh hisoblab turibdi, qiyomat kuni so'roq savol qiladi degan ishonch bilan yashaydi. Shuning uchun doimo yaxshilik qilib, yomonlikdan qochadi. Bu esa insonning saodatli hayot sohibi bo'lishi uchun eng muhim omillardan biridir. Allohga iymoni bor odam tavbani faqat Alloh qabul qiladi degan ishonch bilan yashaydi. Shuning uchun ham o'zidan xato o'tsa, darhol tavba qilishga, chin qalbdan afsus chekishga, o'sha xatoni takror qilmaslikka shoshiladi. Bu esa insonning saodatli hayot sohibi bo'lishi uchun eng muhim omillardan biridir. Allohga iymoni bor odam o'zida barcha yaxshi fazilatlarni jamlashga, barcha razolatlardan chetda bo'lishga harakat qiladi. Iymon har bir inson uchun, har bir oila uchun, har bir jamiyat va butun insoniyat uchun o'ta muhim hamda zarur sifat ekanini odamlar ko'rib, bilib turibdilar. Boshqa masalalar qatori iymon masalasida ham hamma narsa Allohning o'zi ko'rsatganidek bo'lishi kerak. Insonning o'zicha unga iymon keltiraman u bunga iymon keltirmayman deyishi kulgili. Bunda iymon e'tiqod, din va diyonat masalasini Alloh emas, banda joriy qilgan bo'ladi. Alloh taologa iymon qanday bo'lishi kerakligini Allohning o'zi bayon qilib berishi faqat islomdagina sobitdir. Shuningdek, Allohdan boshqa iymon keltirish lozim bo'lgan narsalarni Alloh taoloni o'zi bayon qilib berishi ham faqat islomda sobitdir. Bu esa insonning saodatli hayot sohibi bo'lishi uchun eng muhim omillardan biridir. Farishtalarga iymon. Allohning farishtalariga bo'lgan iymon ham katta hikmatlarga ega. Farishtalarga bo'lgan iymon har bir shaxs, jamiyat va barcha insoniyat uchun koni foydadir. Allohning inson ko'ziga ko'rinmaydigan, charchamaydigan, g'aflatda qolmaydigan, gunoh qilmaydigan, o'zlariga berilgan amrni so'zsiz bajaradigan va yana bir qancha oliy sifatlarga ega bo'lgan hamda farishtalar deb nomlangan askarlari borligiga iymon keltirish qachon va kimga zarar keltiribdi? Mo'min musulmon inson o'ziga ikki farishta biriktirilganiga ishonadi. Agar o'zi to'g'ri yurib, to'g'ri tursa, o'sha ikki farishta Allohning izni ila uni muhofaza qilishiga iymon keltiradi. Mo'min musulmon inson o'sha farishtalarning biri yaxshi amallarni, ikkinchisi yomon amallarni zarracha bo'lsa ham qoldirmay, nomai a'moliga yozib borayotganiga, qiyomat kuni shu bitiklar asosida hisob-kitob bo'lishiga iymon keltiradi. Bu esa har bir insonni doimo yaxshilik qilib, yomonlikdan qochishga undovchi juda kuchli omildir. Ushbu omil har bir inson, jamiyat va barcha insoniyat uchun o'ta zarurdir. Farishtalarga iymon bo'lmagan jamiyatda esa odamlar xohlagan yomonligini, xohlagan vaqtda,
xohlagan joyda qiladigan bo'ladi. Iymonsiz jamiyat mafkurachilari to'qib chiqargan vijdon azobi kabi quruq hissiyotlar foyda bermadi. Negaki iymonsizda vijdon bo'lishi umuman mumkin emas. Iymonsizlik natijasida inson tabiati ham buziladi. Ba'zi insonlar o'zlariga bo'lgan ishonchni yo'qotib, qo'rqoq, shaxsiyatsiz bo'lib qoladilar. Boshqalari esa har qanday yomonlikdan tab tortmaydigan nobakor maxluqqa aylanadilar. Shuningdek, farishtalarga iymoni buzuq bo'lgan yurtlar va xalqlarda ham turli muammolar kelib chiqadi. Ularning ba'zilari farishtalarni Allohga shirk keltirsalar, boshqalari dev, pari va o'zga xurofiy narsalarga aralashtirib yuboradilar. Oqibatda turli zararli urf-odatlar va tasarrufotlar kelib chiqadi. Demak, biz musulmonlar boshqa narsalardagi kabi farishtalar haqida ham eng to'g'ri iymonga ega ekanimiz bilan faxrlanishimiz